Va nihoyat Germaniyadan maxsus xat yetib keldi. Bu xatda YouTube'ni monetizatsiyaga ulash uchun maxsus pin kod kelishi kerak edi va keldi, Xudoga shukr. Endi biz ham xuddi katta blogerlar kabi YouTube'dan pul ishlash imkoniyatimiz bor. Agar siz hali ham YouTube'ga video joylab boshlamagan bo'lsangiz yoki video joylab yurib hali monetizatsiyaga ulamagan bo'lsangiz, sizlar uchun zo'r imkoniyat. Mana shu akamizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Nima qilish kerak, qanday ulanadi, qanday pul keladi, nimalarga e'tibor berish kerak, hammasini sizlarga tushuntirib o'rgatib qo'yishadi ekan. Men o'zim ham mana 45 mingtaga yetdi подписчик im. Endi pulli tizimga uladim. 45 mingtaga yetmaguncha bilmaganman ulash kerakligini, qanday ulaydi va ulaydigan odam borligini bilmaganman, to'g'risi. Ko'p blogerlar yashirgan. Sizlar ham yozsalaring, bemalol sizlarni qo'llab-quvvatlashadi, qo'ldan kelgan hamma yordam berishadi. Bemalol murojaat qilsalaring bo'laveradi.